Assalomu alaykum aziz brifing ishtirokchilari. Bugun siz bilan 2024-2025 o'quv yiliga tayyorgarlik, o'quv jarayonlarining boshlanishi, talabalarni turar joy bilan ta'minlash borasida amalga oshirilgan ishlar xususida gaplashamiz. Xabaringiz bor, joriy yilda oliy ta'lim muassasalarida yangi o'quv yili 9-sentyabr, dushanba kunidan boshlanishi haqida xabar berildi. Bu haqda Oliy ta'lim, fan va innovatsiyalar vazirining 2024 yil 21 avgustdagi 321 sonli buyrug'ida belgilab qo'yilgan. O'zbekiston Milliy axborot agentligining ijtimoiy tarmoqdagi rasmiy sahifalarida esa akademik litseylarda yangi o'quv yili 4-sentyabr, ya'ni chorshanba kunidan boshlanishi haqida xabar berilgan. Hozirgi kunda barcha oliy ta'lim muassasalarida yangi o'quv yiliga tayyorgarlik ishlari jadallik bilan olib borilmoqda. Xususan Termiz muhandislik texnologiya institutida ham talabalarni munosib kutib olish, ularga yetarlicha shart-sharoit yaratib berish maqsadida bir qancha amaliy ishlar amalga oshirilib kelinmoqda. Bugun barcha oliy ta'lim muassasalarida bo'lgani singari institutda ham talabalarni talabalar turar joylari va ijara xonadonlariga joylashtirish bo'yicha markazlar faoliyat ko'rsatmoqda. Hozirda talabalar my.gov.uz portali orqali yotoqxonaga ariza topshirishlari mumkin. Bundan tashqari, talabalarni oliygoh hududiga yaqin bo'lgan ijara xonadonlariga joylashtirish va tavsiyalar berishda ham ushbu markaz xodimlari yaqindan ko'maklashib kelmoqda. Shu o'rinda oliygohning talabalar turar joyi haqidagi ma'lumotlarni raqamlarda ko'rib o'tsak. Jami institutda 500 ta o'rindan iborat bo'lgan talabalar turar joyi mavjud bo'lib, shundan 400 nafari imtiyozsiz talabalar uchun, qolgan 100 tasi esa imtiyoz asosidagi talabalar uchun ajratilgan. Imtiyozsiz asosda talabalar uchun fakultetlar kesimida joylar soni va taqsimoti bilan sizlarni tanishtirib o'tsam. Energetika va konchilik ishi fakulteti uchun 130 ta joy ajratilgan bo'lib, shundan 19 tasi qizlar, 111 tasi o'g'il bolalar uchun. Sanoat texnologiyalari fakulteti uchun 90 tasi, shundan 64 ta qizlar, 26 ta o'g'il bolalar uchun. Qurilish fakultetida esa 90 ta, shundan 22 tasi qizlar, 68 tasi o'g'il bolalar uchun. Mexanika fakultetida esa 90 ta, shundan 20 tasi qizlar va 70 tasi o'g'il bolalar uchun joylar ajratib o'tilgan. Imtiyozsiz asosidagi talabalar uchun kurslar kesimida joylar soni belgilab qo'yilgan. Ya'ni bunda 1-chi kurslar uchun 50 ta, shundan 25 ta qizlar uchun, 25 ta o'g'il bolalar uchun. 2-chi kurslar uchun 25 ta, shundan 15 tasi qizlar, o'g'il bolalar uchun 10 tasi ajratilgan. Va 3-chi, 4-chi kurslar uchun jami 25 ta, shundan 15 tasi o'g'il bolalarga, 10 ta joylar esa qizlar uchun ajratib qo'yilgan. Shuningdek, 2024 yilning iyul va avgust oylarida 2024-25 o'quv yilida talabalarning ijarada turishi uchun 405 ta xonadonda 3103 dan ortiq yashash joylari borligi to'g'risidagi axborotlar bazasi institut mas'ul xodimlari tomonidan shakllantirilgan. Hozirgi kunda ijara uylarini so'rovnomasida 1026 nafar talaba murojaat qilib, ushbu talabalar ijara uylariga joylashtirilgan. Shu o'rinda talabalar turar joyi oylik to'lovlari haqida ham ma'lumot berib o'tsam. Talabalar turar joylari oylik to'lovlari jami 125 ming so'mni tashkil etib, imtiyoz asosida yashovchi talabalarga 50%dan 100%gacha bo'lgan miqdorda barcha to'lovlar qoplab beriladi. Bundan tashqari, ijara shartnomasiga ega bo'lgan talabalar uchun ijara xonadonining oylik to'lovlari uchun 170 ming so'm miqdoridagi davlat tomonidan qoplab beriladigan summa bugungi kunda hech kimga sir emas. Joriy yilning avgust oyida mas'ul xodimlar tomonidan ijara uylariga bo'lib talabalarning yashashlari uchun yaratilgan shart-sharoitlar bilan tanishib chiqildi. Hamda ushbu xonadonlarga yangi o'quv yilida talabalarni joylashtirish maqsadida band qilib qo'yildi. Misol uchun, joriy yilning 23 avgustida Termiz shahar Guliston mahallasida G'afur G'ulom ko'chasidagi 23 uyni o'rganilganda, bu uy 2 qavatli bo'lib 17 ta xonadondan iborat va har bir xonada 4 kishiga mo'ljallangan talabalarning yashashlari uchun barcha sharoitlar mavjud. Xonadon sohibi bilan suhbatlashib, barcha xonalar Termiz muhandislik texnologiya instituti talabalari uchun band qilib qo'yilgan. Aziz brifing ishtirokchilari, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Aziz talaba yoshlar, sizlar ham talabalar turar joyiga yoki ijara xonadonlarga joylashish istagida bo'lsangiz, institutda tashkil etilgan
ma'lumotlar markaziga yoki 76 kodi bilan 221-94-03 raqamiga bog'lanishingiz mumkin. Qo'shimcha ma'lumotlarni esa bizning ijtimoiy tarmoqdagi rasmiy sahifalarimiz orqali bilib olishingiz mumkin. Barchaga rahmat, salomat bo'ling.